Men sizga hozir Toshkent bo'yicha eng kuchli allergolog, immunolog, 10 yildan ortiq ish tajribasiga ega bo'lgan, 30 mingdan ortiq bemorlarni ko'rgan tibbiyot fanlari nomzodi Muxtorov Sherzod Murodovichni tanishtiraman. Sherzod aka, sizni yoningizga asosan qanaqa muammosi bor bo'lgan bemorlar kelishi mumkin? Nafas siqishi, bo'g'ilish, yo'tal, hansirash, oq balg'am ko'chishi, tomoq qichishishi, to'yib nafas ola olmaslik, burun bitishi, ko'z yoshlanishi, burunda qichishish, burundan suv oqishi, ko'z yoshlanishi kabi shikoyatlari mavjud bo'lgan barcha bemorlar 2 oylikdan boshlab qabulimga kelishlari mumkin. Sherzod aka, bu klinikani manzilini tushuntirib yuborsangiz. Bizning manzilimiz Toshkent shahri, Chilonzor tumani, 7 mavze, Lutfiy ko'chasi, 55 A uy. Orientirimiz Haytek masjidi oldida, Oqtepa круг dan kelishda, eski Mikrokredit bank ro'parasida. Shu bilan birgalikda 90lik 131 77 75 raqamiga qo'ng'iroq qilsalar, SMS orqali, Telegram orqali murojaat qilsalar, avtomatik ravishda lokatsiyalar yuboriladi.